Klassik operani kim zerikarli deb aytdi? Bu san'at va bugun men sizga yaqin kunlarda Navoiy teatrida namoyish etiladigan Goffman ertaklarining zamonaviy sahnalashtiruvi haqida gapirib bermoqchiman. Toshkentdagi balet festivalining kulminatsiyasi, Navoiy teatrining butun truppasi tayyorgarlik ko'rayotgan premyera. Esingizda bo'lsa, Stefano Poda bundan oldin Tamerlano katta operani sahnalashtirgan edi. Undan yangi hayratlanarli sahna asari qaytmoqda. Tamerlano operasida o'zbekcha ohanglar Gendelning qadimiy musiqasi bilan uyg'unlashtirilgan edi. Sahna qanday mashaqqatli maydonga aylanganini va kostyumlar esa qanday san'at asarlariga o'xshab yaratilgani esingizdami? Stefano Poda nozik va hissiy drama yaratdi. Bu muhabbat, ilhom va san'atkorning o'z ichidagi jinlari bilan birgalikda kurash haqida. Offenbachning buyuk musiqasini Alibek Abdurahmonov boshchiligidagi O'zbekiston Milliy simfonik orkestri tomonidan ijro etiladi. Opera uning asl tilida kuylanadi. Bu albatta ulardan yuqori mashaqqat talab qiladi. Bu yerda menga juda ham katta rol berilgan. O'sha 4 ta shaytonni roli. Mana shu 4 ta rolni bir vaqtda o'zida yodlab va aytish men uchun juda ham katta sharaf. Endi esa super yangilik va bizning oramizda qolishi kerak bo'lgan sekret aslida. Bosh rolni hammamiz sevgan aktrisa Ra'no Shadiyeva ijro etadi. Lekin hamma sekretlarni ochishga hali voqili, chunki premyera 25-dan 28-aprelgacha Alisher Navoiy nomidagi katta teatr sahnasida bo'lib o'tadi. Ko'rishguncha.